Assalomu alaykum obunachilarimiz. Bugun upgrade Lenovo notebooki diskotni qovurar ekan, klientimizga diskot kerak ekan. Hozir mana hard o'rniga SSD qo'yib beramiz. Agar sizni ham kompyuteringizni tezlashtirish kerak bo'lsa yoki joyini ko'paytirish kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. LARIBA PC do'koni, Malika savdo markazi A29-do'kon. Mana LARIBA deb yozilgan. Xudo xohlasa monitorlarimiz, уже bunaqa zapchastlarimiz mayli juda keldi. Tez orada kanalda price chiqadi.